Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun juda muhim mavzuni ochiq va tushunarli qilib tushuntirib beraman. Avgustdan pensiya 21% oshadi. Pensionerlar aldandi. Hukumat bayonoti chiqdi degan xabarlar tarqalmoqda. Bu xabar kimga tegishli? Kimning pensiyasi haqiqatan oshadi? Kim esa noto'g'ri ma'lumotga ishonib qolishi mumkin? Eng muhimi, pensiyangizga pul qo'shilmasa, qayerga murojaat qilish kerak? Shu videoni oxirigacha ko'ring. Chunki bu ma'lumot nafaqat pensionerlarga, balki ota-onasining, buyisi yoki bobosining pensiyasini tekshirayotgan farzandlarga ham kerak. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga lik bosing, chunki men sizga oddiy gap emas, amaliy yo'l yo'riq beraman. Avvalo bir narsani aniq qilib olaylik. Pensiya oshishi haqidagi har qanday xabarni eshitganingizda kimning pensiyasi oshadi? Qaysi sanadan boshlab? Qaysi hujjat asosida? Bu oshish bazaviy miqdorga taalluqlimi yoki shaxsiy pensiya hisob-kitobigami degan savollarni berish kerak. Chunki ko'pchilik aynan shu joyda adashadi. Oldin ham shunday holatlar ko'p bo'lgan. Internetda falon sanadan pensiya oshdi degan xabar tarqaladi. Odamlar bank kartasini tekshiradi. Pul ko'paymaganini ko'rib hafsalasi pir bo'ladi. Ba'zilar esa meni aldashdi, menga kam hisoblashdi, qo'shnimniki oshibdi. Menikiga nega qo'shilmadi deb o'ylaydi. Aslida esa pensiya oshishi bir necha xil bo'ladi. Birinchi tur oshish davlat tomonidan belgilangan umumiy indeksatsiya, ya'ni pensiya, nafaqa yoki ijtimoiy to'lovlar inflyatsiya. Byudjet imkoniyatlari va aholi daromadlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida ma'lum foizga oshiriladi. Bunday holatda odatda rasmiy farmon, qaror yoki hukumat bayonoti bo'ladi. Unda aniq sana, aniq foiz va qaysi to'lovlar oshirilishi yoziladi. Ikkinchi tur oshish, qayta hisob-kitob. Masalan, odam ishlagan yillari to'liq kiritilmagan bo'lsa, arxivdan qo'shimcha ma'lumot topilsa, ish haqi bo'yicha hujjatlar aniqlansa, nogironlik guruhi o'zgarsa yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'yicha tarkib o'zgarsa, pensiya alohida qayta hisoblanadi. Bu ham oshish bo'lishi mumkin, lekin hamma uchun emas. Uchinchi tur oshish. Minimal pensiya yoki bazaviy miqdor o'zgarishi. Ba'zan odamlar 22% oshdi deganda hammaning qo'lga tushadigan pul aynan 22% ga ko'payadi deb o'ylaydi. Lekin ayrim hollarda faqat eng kam miqdorlar, ayrim toifa nafaqalar yoki ustamalar oshirilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun men har doim aytaman, raqamni eshitishning o'zi yetarli emas, uning nimaga qo'llanishini bilish kerak. Endi aynan avgustdan pensiya 1% oshadi degan gapga kelsak. Bu kabi xabarlarni ko'rganda eng katta xavf shundaki, odamlar rasmiy manbani ko'rmasdan turib ishonib yuboradi. Kimdir Telegram kanalida yozadi, kimdir YouTube sarlavhasida shov-shuv qiladi. Kimdir hukumat bayonoti deb aytadi. Lekin hujjat raqami, sanasi, qaysi toifalarga tegishli ekani ko'rsatilmaydi. Men ekspert sifatida sizga shuni aytaman. Pensiya bo'yicha har qanday yangilikni pensiya jamg'armasi, hukumat portali, Adliya vazirligining huquqiy axborot manbalari yoki mahalliy pensiya bo'limi orqali tasdiqlamasdan xulosa chiqarmang. Keling, endi oddiy misollar orqali tushuntiraman. Tasavvur qiling. Bir pensioner oyiga 1 million so'm pensiya oladi. Agar haqiqatan ham uning pensiyasi to'liq 10% ga oshirilsa, qo'shimcha miqdor 20 million so'm bo'ladi. Ya'ni yangi pensiya 20 million so'm atrofida bo'lishi kerak. Agar u 1500 ming so'm olsa, 20% oshish 1500 so'm tashkil qiladi. Jami 20 ming o'rtada 1500 so'm bo'ladi. Agar 2000 ming so'm olsa, oshish 2 ming so'm, jami 2 ming so'm bo'ladi. Lekin hayotda hammasi shu qadar sodda bo'lmasligi mumkin. Masalan, pensionerning pensiyasida kompensatsiya, ustama, nogironlik bo'yicha qo'shimcha, yolg'iz keksalarga beriladigan yordam yoki boshqa ijtimoiy to'lovlar bo'lsa, oshish hamma tarkibiy qismga bir xil qo'llanmasligi mumkin. Ayrim to'lovlar indeksatsiya qilinadi, ayrimlari o'z miqdorida qoladi. Shu sababli odam meniki 12,1% ga oshmadi, faqat taqodan 1000 qo'shildi deb o'ylashi mumkin. Lekin uning umumiy summasida faqat pensiya qismi oshgan, qo'shimcha to'lov esa o'zgarmagan bo'lish ehtimoli bor. Yana bir misol. Opa oyiga 900 ming so'm yoshga doir pensiya oladi. U 12,1% oshsa, 1800-900 so'm qo'shilishi kerak deb hisoblaydi. Ammo kartasiga 7 ming so'm ko'proq tushadi. U darhol meni aldashdi deb xafa bo'ladi. Bu yerda birinchi tekshiradigan narsa, uning 900 ming so'mi to'liq pensiyami yoki ichida bir martalik to'lov, kompensatsiya, oldingi oy qarzdorligi
yoki boshqa qo'shimcha bormi? Agar 9 ming so'mning faqat behis oqman ming so'mi indeksatsiya qilinadigan asosiy pensiya bo'lsa, unga 2000% o'sish 7000 so'm chiqishi mumkin. Demak, oddiy ko'z bilan qaraganda kam o'shdi tuyuladi. Lekin hisob-kitob tartibiga ko'ra to'g'ri bo'lishi mumkin. Yana bir vaziyat. Bir bobomiz pensiyaga chiqqanidan keyin ham ishlagan. U ishlagan davri pensiyaga qo'shiladimi yoki yo'qmi degan savol ko'p beriladi. Agar qonunchilikda qayta hisoblash uchun asos bo'lsa, odam o'zining qo'shimcha ish staji yoki daromadi bo'yicha ariza berishi mumkin. Lekin bu umumiy 10% o'sishdan alohida jarayon. Ya'ni o'yin avgustdan umumiy o'sish bo'lsa ham qo'shimcha staj bo'yicha qayta hisoblash avtomatik bo'lmasligi mumkin. Ba'zan ariza, mehnat daftarchasi, ish haqi ma'lumotnomasi, arxiv hujjati talab qilinadi. Kimlar albatta e'tibor berish kerak birinchi navbatda? Minimal pensiya oladiganlar. Chunki eng kam miqdorlar o'zgarganda aynan kam pensiya oluvchilarning to'lovida sezilarli farq bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oladiganlar. Chunki guruh xulosa va ustamalar miqdoriga ta'sir qiladi. Uchinchidan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalar. Bu yerda oila a'zolari soni, farzandning yoshi, o'qishi yoki ishlashi kabi holatlar muhim. To'rtinchidan, yangi pensiyaga chiqqanlar. Chunki ularda dastlabki hisob-kitobda xatolik bo'lishi, ba'zi hujjatlar vaqtida kiritilmagan bo'lishi mumkin. Kimlar kamroq xavotir olishi mumkin? Agar sizning pensiyangiz har oy bir xil tushib kelayotgan bo'lsa, barcha hujjatlaringiz to'liq bo'lsa, oldingi oylarda hech qanday qayta hisoblash talabi bo'lmagan bo'lsa, rasmiy o'sish belgilangan taqdirda odatda pensiya jamg'armasi tizimi orqali avtomatik hisoblanadi. Bunday holatda har bir pensioner alohida yugurib ariza yozish shart bo'lmasligi mumkin. Lekin baribir tushgan pulni hisoblab ko'rish, bank ilovasidan yoki chekdan miqdorini solishtirish foydali. Eng katta muammo shundaki, ayrim firibgarlar pensiya o'sishi haqidagi shov-shuvdan foydalanadi. Ular qo'ng'iroq qilib, pensiyangizni 12% ga oshirib beramiz. Kartangiz raqamini, SMS kodini ayting, deyishi mumkin. Yoki hukumat ro'yxatiga kiritish uchun pasport ma'lumotini yuboring deb aldashi mumkin. Men qat'iy ogohlantiraman. Hech qachon SMS kodni, bank karta PIN kodini, ilovaga kirish parolini hech kimga aytmang. Pensiyani oshirish uchun xodim sizdan karta parol so'ramaydi. Rasmiy idora hech qachon telefon orqali kod ayting demaydi. Agar shunday qo'ng'iroq bo'lsa, bu firibgarlik alomati. Endi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlar haqida gaplashamiz. Birinchi nozik jihat sana masalasi. 10 avgustdan oshadi degani, pul aynan 10 avgust kuni kartaga tushadi degani emas. Agar pensiya to'lov jadvali bo'yicha sizga 15 avgustda tushsa, oshirilgan summa shu jadval bo'yicha kelishi mumkin. Ayrim hududlarda to'lov kunlari bank, pochta yoki mahalla kesimida farq qiladi. Shuning uchun 10 avgust kuni pul tushmagan bo'lsa, darhol vahima qilish kerak emas. Muhimi, oylik to'lov kelganda yangi miqdor aks etganmi yoki yo'qmi, shuni tekshirish kerak. Ikkinchi nozik jihat, avgust oyida proporsional hisob-kitob bo'lishi mumkin. Masalan, o'sha oy boshidan emas, oyning o'rtasidan kuchga kirsa, ayrim to'lovlarda faqat qolgan kunlar uchun qo'shimcha hisoblanadi. Oddiy qilib aytsam, agar o'sha avgustdan emas, avgustdan boshlab qo'llansa, ayrim tizimlarda avgust uchun to'liq 12,1% qo'shimcha emas. 10 avgustdan 31 avgustgacha bo'lgan davrga mos miqdor chiqishi mumkin. Keyingi oy esa to'liq oshirilgan miqdor ko'rinadi. Shuning uchun birinchi oyda kamroq qo'shilganini ko'rib, darhol noto'g'ri demasdan keyingi oy bilan solishtirish kerak. Uchinchi nozik jihat qarzdorlik va ushlab qolishlar. Ba'zi pensionerlarda aliment, kredit, sud qarori, ortiqcha to'langan summa qaytarilishi yoki boshqa ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Pensiya oshgan bo'lsa ham, ushlab qolish sababli qo'lga tushadigan pul kamroq ko'rinadi. Masalan, pensiya 1200 so'mdan 1,345,200 so'mga oshdi, lekin 1000 so'm ushlab qolindi. Kartaga 1245,200 so'm tushadi. Pensioner esa menga g'irib 5000 gina qo'shildi deb o'ylaydi. Aslida umumiy hisobda oshgan, ammo ushlab qolish mavjud. To'rtinchi nozik jihat bank va pochta kechikishlari. Ba'zan pensiya jamg'armasi mablag'ini o'tkazgan, lekin bank kartasida aks etishi biroz kechikadi. Yoki pochta orqali oladiganlar uchun yetkazib berish jadvali alohida bo'ladi. Shuning uchun muammoni aniqlashda birinchi savol: pul umuman tushmadimi yoki tushdi-yu miqdor boshqachami? Bu ikki holatning yechimi har xil.
Beshinchi nozik jihat, oilaviy noto'g'ri solishtirish. Ko'pchilik qo'shnimga ezmi men qo'shilibdi, menga do'qini men qo'shildi deydi. Lekin qo'shnining staji, ish haqi, pensiya turi ustamasi, nogironlik holati, minimal kafolat miqdori boshqacha bo'lishi mumkin. Pensiya shaxsiy hisob-kitobdir. Ikki odamning yoshi bir xil bo'lsa ham, pensiyasi bir xil oshmasligi mumkin. Bunda adolatsizlik degan xulosa chiqarishdan oldin hujjatlardagi asosiy miqdorlarni solishtirish zarur. 6-nozik jihat. Hukumat bayonoti so'ziga aldanmaslik. Rasmiy bayonot bo'lsa, unda odatda manba, hujjat sana, mas'ul tashkilot va izoh bo'ladi. Agar xabarda faqat shov-shuvli gaplar bo'lsa, masalan, pensionerlar aldandi, hamma pul oladi. Tezda ro'yxatdan o'ting, pastdagi havolaga bosing deyilsa, ehtiyot bo'ling. Ayniqsa havola orqali anketa to'ldiring desa, pasport seriyasi, karta raqami, telefon raqami va SMS kod so'rasa, bu juda xavfli. 7-nozik jihat. Ayrim toifalarda hujjat muddati tugagan bo'lishi mumkin. Masalan, nogironlik bo'yicha to'lov oladigan shaxsning tibbiy xulosasi qayta ko'rikdan o'tishi kerak bo'lgan bo'lsa, bu to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Yoki bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasida talaba farzand o'qishini davom ettirayotgani haqida ma'lumot o'z vaqtida berilmasa, to'lov to'xtab qolishi yoki kamayishi mumkin. Bunday holatda umumiy oshish bo'lsa ham shaxsiy to'lovda muammo yuzaga keladi. Endi eng muhim qism, siz nima qilishingiz kerak? Men buni bosqich-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pul tushgan sanani va miqdorini yozib qo'ying. Telefoningizdagi bank ilovasidan skrinshot qiling yoki bankomatdan chek oling. Agar pochta orqali olsangiz, kvitansiya yoki to'lov varaqasini saqlang. Oldingi oyda qancha olganingizni va yangi oyda qancha olganingizni aniq solishtiring. Taxmin bilan emas, raqam bilan gapiring. Ikkinchi qadam, o'zingizning pensiya turini aniqlang. Siz yoshga do'yib pensiya olasizmi? Nogironlik pensiyasimi? Bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasimi? Ijtimoiy nafaqami yoki kompensatsiyami? Chunki har bir tur uchun hisob-kitob tartibi farq qiladi. Agar buni bilmasangiz, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, mening to'lovim tarkibi bo'yicha yozma izoh bering deb so'rashingiz mumkin. 3-qadam, rasmiy manbani tekshiring. Pensiya jamg'armasining rasmiy kanali, hukumat portali, Adliya vazirligining huquqiy axborot saytlari, mahalliy hokimlik yoki pensiya bo'limi e'lonlarini ko'ring. Agar internetdan topgan xabaringizda hujjat raqami bo'lmasa, unga to'liq ishonmang. O'zingiz ham farzandlaringizdan yordam so'rab, rasmiy manbani topib berishni iltimos qiling. 4-qadam, hisob-kitobni oddiy formula bilan tekshiring. Agar sizning asosiy pensiyangiz ming so'm bo'lsa va unga 12 %, qo'llansa, mingni 20 ga ko'paytirasiz. 20 so'm chiqadi. Jami 20 so'm bo'ladi. Lekin bu faqat asosiy pensiya to'liq indeksatsiya qilingan holat uchun. Agar tarkibda qo'shimcha to'lovlar bo'lsa, aniq summani pensiya bo'limidan so'rash kerak. 5-qadam, agar kam tushgan bo'lsa, og'zaki shikoyat bilan cheklanib qolmang. Tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga yozma ariza bering. Arizada shunday yozishingiz mumkin: menga tayinlangan pensiya miqdori bo'yicha 10 avgustdan keyingi oshirish qanday hisoblanganini tushuntirib berishingizni, pensiya tarkibi va qayta hisob-kitob varaqasini taqdim etishingizni so'rayman. Ariza ostiga ism, familiya, pasport ma'lumoti, manzil, telefon raqamini yozing. Bir nusxasini topshiring, ikkinchi nusxasiga qabul qilingan sana va raqam qo'ydirib oling. 6-qadam, kerakli hujjatlarni tayyorlang. Odatda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, u bank karta ma'lumotlari, mehnat daftarchasi nusxasi, ish staji bo'yicha arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, boquvchisini yo'qotganlik holatida tug'ilganlik guvohnomalari va o'qish joyidan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Hamma hujjatni birdan olib borish shart bo'lmasligi mumkin, lekin tayyor tursa ish tezlashadi. 7-qadam. Agar javobdan qoniqmasangiz, yuguri tashkilotga murojaat qiling. Avval tuman bo'limi, keyin viloyat boshqarmasi, undan keyin tegishli vazirlik yoki virtual qabulxona orqali murojaat qilish mumkin. Murojaatda hissiyot bilan emas, aniq raqamlar bilan yozing. Iyul oyida falon so'm oldim, avgust oyida falon so'm oldim. 12% oshish bo'yicha hisob-kitobni tushuntirishlarini so'rayman. Shunda mas'ullar ham sizning muammoingizni tezroq ko'radi. 8-qadam, firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Sizdan pensiyangizni oshirib beraman deb pul so'rasa ishonmang.
Qonuniy oshirish uchun pora xizmat haqi vositachi kerak emas. Kimdir men pensiya bo'limida tanishim bor. 500 ming so'm bersangiz, pensiyangizni ko'paytirib beraman desa, bu xavfli. Haqiqiy qayta hisob-kitob faqat hujjat asosida bo'ladi. Hujjat bo'lmasa, hech kim qonuniy ravishda pensiyani oshirib bera olmaydi. 9-qadam. Farzandlar va nabiralar pensioner yaqinlariga yordam bersin. Ko'p keksalar bank ilovasidan foydalanmaydi. Rasmiy saytlarni topa olmaydi. Shuning uchun yolg'on xabarga tez ishonadi. Siz ota-onangizning telefoniga kelgan shubhali SMS'larni tekshiring. Noma'lum havolalarni ochmaslikni tushuntiring. Pensiya tushgan miqdorini solishtirib bering. Bu oddiy yordamdek ko'rinadi. Lekin ba'zan odamning butun pensiyasini firibgarlardan saqlab qoladi. 10-qadam, har oy o'z nazoratingizni yo'lga qo'ying. Pensiya tushgan kunni, miqdorini agar ushlab qolish bo'lsa, uning sababini daftarga yozib boring. Bir oyda xatolik bo'lsa, darhol aniqlash oson bo'ladi. 3-4 oy o'tib ketgandan keyin qachondan beri kam tushyapti degan savolga javob topish qiyinlashadi. Azizlar, bugungi mavzuda eng muhim xulosa shuki, avgustdan pensiya 12% oshadi degan xabarni eshitgan zahoti quvonib ham ketmang. Vahmaga ham tushmang. Avvalo rasmiy manbani tekshiring. Pensiyangizning qaysi qismi oshirilishini aniqlang. Tushgan pulni oldingi oy bilan solishtiring. Kerak bo'lsa yozma ariza orqali hisob-kitob talab qiling. Haqiqiy oshish bo'lsa, u qonuniy tartibda aks etishi kerak. Agar xatolik bo'lsa, uni hujjat bilan tuzatish mumkin. Agar firibgarlar aralashsa, eng katta zarar pensionerning o'ziga tegadi. Men sizlarga har doim shuni maslahat beraman. Pensiya masalasida og'zaki gapga emas, rasmiy hujjatga, aniq raqamga va yozma javobga tayaning. Shunda hech kim sizni aldolmaydi. Siz ham o'zingizga tegishli pulni talab qila olasiz. Sizda avgust oyida pensiya miqdori o'zgardimi? Qancha olardingiz, qancha tushdi? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p uchrayotgan holatlarni alohida tahlil qilib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni albatta ota-onangiz, buvingiz, bobongiz va pensioner tanishlaringizga yuboring. Bu oddiy xabar emas, ko'pchilikning pulini, huquqini va xavfsizligini himoya qiladigan muhim ma'lumot.